Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, siz bilan Gafur. Yangi video rolida ko'rib turganimdan bog'oyatda xursandman. Do'stlar, bugungi yangiligimiz, ya'ni talabalar haqida, ya'ni Rossiya hududida o'qiyotgan o'zbekistonlik yurtdoshlarimiz haqida bo'lib o'tadi. Ya'ni 16 martda yangi qonun chiqdi Rossiya bo'yicha, ya'ni O'zbekistonga ruxsat bermagan talabalar kirishga, ya'ni Rossiya hududiga o'zbekistonlik talabalar kirishga. Rossiyada o'qiydigan, eng ko'p o'qiydigan davlatlar soni, ya'ni o'zbek yoki immigrantlardan O'zbekiston 3-chi o'rinda turadi. Ya'ni 25 mingta odam topshirgan 2019 yil atchotiga nisbatan hozirgi. 1-chi o'rinda Qozog'iston, 2-chi o'rinda Turkmaniston va 3-chi o'rinda O'zbekiston turar ekan. Lekin bizga ruxsat berilmagan, ya'ni karantin vaqtida ketgan O'zbekistonlik yurtdoshlarimiz bor. Ular O'zbekistonga ketishib, karantin vaqtida O'zbekistonga ketishib turib, qaytaman deganda qaytmagan, ya'ni karantin boshlanib, shu avj olib ketgan, yana ham kuchli bo'lib ketgan, shu sababli qaytishmagan. Hozirda ular qaytishga harakat qilishyapti, lekin qaytisha olmayapti o'qishini davom ettirish uchun. Online tarzda hozirda O'zbekistondan turgan holda endi atchotlarni, semestrlarni yopib, shunaqa qilib harakat qilishyapti. Lekin qaytish kerak ular, albatta. Lekin hozirda chegaralar ochilmagan O'zbekiston bilan Rossiya o'rtasida tez oralarda shu mart yo bo'lmasa aprel oylarida ochilishini kutib qolamiz, albatta. Yaxshi niyat bilan Allohdan so'ragan holda. Do'stlar, chegaralarga hali beri ruxsat bermagan, shu sababli harakat qilmaysizlar degan umiddaman. Shu ma'lumotni yetkazib qo'yay degan maqsadda shu yangilikni olib chiqyapman talabalarga, ya'ni O'zbekistondagi biz kabi talabalarga. Xo'p do'stlar, kelasi videolarda ko'rishguncha deb qolaman.